Bizde de atom elektrik stansiyası kanaka turda bo'ladi. Hozir 4-chi avlod reaktorlari karbonat angidrid o'sha gazi chiqarmaydi u. O'zbekistonda shu kichik reaktor qurildi. Necha yil mobaynida energiya bera oladi? 1 kilogram uran bugungi kunda ekvivalent 100 tonna Ko'mir. o'sha 4-chi blokda bo'lgan avariyani asosiy sababi bu Chernobilda. Chernobilda energetik reaktorida tadqiqot o'tkazgan. Odam faktori hozirda xavf deb hisoblanmaydi. Inson omilisiz 72 soat reaktor ishlab turadi. Reaktor shiklani 8 yil 10 yil tayyorlashadi. Shu energiyasini ber bo'lgan uran bilan nima qilishadi demak? U doimiy manba sizga. Shuni o'zi yetarli bo'ladimi? 2030 yilgacha biz ishlab chiqaradigan quvvatlarimizni endi salkam 30 gigavatgacha yetkazishimiz kerak. Vaqt aka mana o'qituvchiman dediz, menga aytib berdingiz nima soha bo'yichaligini, lekin kameraga ham bir marta aytib bersangiz. Albatta. Vohid Qudratov ayni vaqtda, hozirgi vaqtda Moskva muhandislik yadro universitetida hozir Toshkent shahrida filiali bor. Biz shunaqasi bor. Qibrayda joylashgan Mirzo Ulug'bek shaharchasida yadro fizika institutining yonida universitet 2019 yil ish faoliyatini boshladi. Yaqinda ochilganda. O'zi salkam 5 yil bo'ldi. Shu universitetda katta o'qituvchi lavozimida ishlayman. Soham yadro fizikasi va texnologiyalar. Shu bo'yicha studentlar, endi talabalar bilan ishlayman. O'ziz lekin bu sohani bitta o'rganmagansiz. Yo'q. Bu sohani 2018 yili yozda hujjatlarimni topshirganman Moskvadagi o'sha bosh muassasaga, yadro universitetiga. Shunda qiziq voqea bo'lgan, ya'ni nabor tugadi degani. Nabor tugadi degandan keyin iyul oxirida yana qayta nabor ochildi. Keyin omadim sinab ko'rganman, topib borganman. Bir yaxshi yaqin do'stim bilan borganman. Do'stimning otasi bizning ustozimiz bo'lgan. Keyin ustozimiz bizni rosa anavi nima edi o'qitgan, endi tayyorgarlik ko'rgizgan. Shu adashmasam 31-chi yo 30-chi iyul kuni javobi chiqqan. O'qishga kirganligim haqida. Byudjet asosida, federal byudjet asosida o'qishga kirganman. Soha, ya'ni yadro fizikasi va texnologiyalar yo'nalishiga topshirganman. 2 yil magistraturani yoqda o'qiganman va keyin 20-yil qaytib kelgandan keyin shu ish faoliyatimni boshlaganman. O'zicha mana sohangiz bizani odamligi qiziq. Chunki nega? Chunki biz Technoplov degan kanalimiz ham bor. U yerda ilmiy ommabop videolarni chiqaramiz-da, o'sha yerda atom bombasi qanaqa ishlashini tushuntirib berganmiz. O'zimiz ham har safar video yozganimizda izlanish qilamiz, o'zimiz ham shu narsani o'rganganimizda juda ham ishlashini qiziq, atom energiyasini qanaqa ishlashini tushunganimizdan keyin juda ham qiziq bo'lib qolgan. Ya'ni hozir tushuntirib bergan harakat qilaman sodda tilda, agar xato gapirsam to'g'rilavorarsiz. Ya'ni uranni atomlaridan atom ajralganda neytron ajralib chiqadi va shu boshqa atomga urilganda u ham ajralishni boshlaydi, to'g'rimi? Keyin uning ichidan yana neytronlar chiqadi. Bunaqa narsa bordi, qarang. O'zi agar ilmiy nazariyaga, ya'ni nazariyani yondashadigan bo'lsak, bo'linish reaksiyasi nima sodir bo'ladi? Ya'ni tabiatda uranda o'zi 3 ta izotop bor. 234, 235, 238. Eng katta foizi 238 ga keladi. Qolgan qismi, ya'ni 0,71 foizi bu 235 ga va qolgan 234 da. Eng qizig'i bo'linish reaksiyasi boyagi aytgan 0,71 foizlik 235 izotopida bo'ladi. Eng kamida. Ya'ni o'sha o'rtadagi izotopda bo'ladi. Va o'sha bo'linish reaksiyasi jarayonida oddiy qilib aytganda, ya'ni yoshligimizda bog'chaga borganmizki, plastinkalar ham deb bir-biriga joylashtirib, ikkita yumaloq shar bo'ladi, ya sharik, oddiy sharik. Atom, ya'ni o'rtasida yadro bo'ladi, atomning o'rtasida yadro bo'ladi va o'sha yadroga kelib to'qnashgandan keyin neytron bo'linish reaksiyasi jarayon, ya'ni bo'linish reaksiyasi sodir bo'ladi. Va bo'lingandan keyin
energiya ajralib issiqlik chiqadi, chiqadi issiqlik ichidan. ajralib chiqadi. Bu issiqlikning endi aytaylik o'lchami 200 MeV deyiladi. 200 MeV mega elektron volt deyiladi. Endi uni o'zi fiziklarni o'zi biladi, ya'ni joulga o'tkazib oladi va o'sha issiqlik suvni qizitishga ketadi. Ha, O'sha atom reaktorda, reaktorlarda, ha. reaktorda. O'zi adashmasam o'shanda video qilganimizda aytib beruvdik, 1 gram uran ajratadigan energiya, ya'ni haligi mavzuni shunday bitirib olaylik. Mana odamlar masalan bilmaganlar, neytronlar ajratib chiqqanda Ha, shu keyin bir-biriga tepib ketadi, neytronlar boshqa atomlarga tepib ketadi, ular ham ajralishni boshlaydi va shu deb umumiy katta issiqlik ajraladi-da. ya'ni bo'linish jarayonida ikkita aytgan issiqlik ajralib chiqqandan keyin endi taqriban ikkita yoki uchta neytron ajralib chiqadi va o'sha neytronlar keyingi zanjir reaksiyasini hosil qilishga ketadi. Siz aytganingizda o'sha har bittasi o'sha keyingi aytaylik izotop deyiladi ilmiy tilda, oddiy tilda aytganda keyingi nimada yadrolar bilan to'qnashadi. Aha, demak mana atom energiyasi taxminan mana energiya shunaqa oldiga. ishlaydi, mana shunaqa zanjir orqali uran atomlari mana shunaqa ishlaydi. Mana hop, atom stantsiyalarida qanaqa ishlatilinadi shu kuch? Qarang, o'zi yoqilg'ini qanday tayyorlanish jarayoni bordi. Agar shu olib qaraydigan bo'lsak, birinchi uranni o'sha tabiiy holat, ya'ni tabiiy holatda qazib olingandan keyin qazib olinadi, aytaylik Ha. shaxtli metod deydi yoki yerda tagidan qazib olishini. Bizda nima alohida bir kompaniya bor, o'zi O'zbekistonda davlat Uranni qazib oladigan. Navoiy uran degan tashkilot bor. Ular o'sha uranni qazib olish bilan shug'ullanadi. Navoiyda. Navoiyda joylashgan. Endi ular asosan eksport bilan shug'ullanadi. Aynan mana shu 235 uranmi? Yo'q, o'sha izotop uranlarni aytib sanab o'tdim, har xillarini. 205, 235 va 238. Asosan endi u yerda eksport mahsulot tayyorlashadi. Ya'ni chetga eksport qilish uchun. Endi boyagi yoqilg'i jarayoniga qaytadigan bo'lsak, ya'ni yoqilg'i sikli deyiladi. Qazib olingandan keyin uni birlamchi, ya'ni dastlabki tayyorlash jarayoni bo'ladi. Dastlabki tayyorlash jarayoni, ya'ni undan keraksiz temir moddalar, har xil keraksiz moddalarni olib tashlaydi. Urandan. Urandan. Endi u yerda tagidan qazib olingandan keyin har xil birikmalarda bo'ladi. Va keyin uni konversiya degan jarayoni bor. Konversiya jarayoni. Va konversiya jarayonidan keyin uni yoqilg'i ko'rinishida tabletka, ya'ni ko'mir borku, mana aktivirni aptekalarda sotadi. O'sha ko'rinishida nima tabletka ko'rinishida tayyorlashadi. Lekin o'lchami boshqacha bo'ladi. O'sha kichkina tabletkani o'lchami boshqacha bo'ladi. Ya'ni kattaroq tabletka bo'ladi? Yo'q, kichkina, undan ham kichkina kichkina bo'ladi. Boyagi nimada? Ha, undan ham kichkina bo'ladi. Undan ham kichkina bo'ladi. Va alohida sirkoniy elementlariga yig'adi uni. 200 ta. Endi agar katta reaktorlar haqida gapiradigan bo'lsak, endi o'sha hozir bugun ommalashgan VVR 1200 degan reaktorlar bor. O'shalarni nimada yoqilg'i nima siklini qaraydigan bo'lsak, ularda 200 tacha uran tabletkalari, uran tabletkalari joylashtiriladi. Qanaqa taxlanadi? Ya'ni mana shu sirkoniy qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Tayoqchami ustigimda? Sirkoniy man bu sterjin bo'ladi. Sterjinda, oddiy sterjin, ya'ni agar ustimda qo'yiladi. Eslasangiz, ruchkalar bo'lardi, ochilardi, sterjin chiqqanlar. O'shancha siyohi bo'ladi. O'sha siyohni o'rniga oddiy qilib tabletkalar deyiladi. Demak, unda truba bo'ladi. Trubani ichiga tabletkalarni taxlab chiqishadi. Keyin ma'lum bir ximik moddalar bilan nima edi, zapravka qilinadi, ya'ni to'ldiriladi va shundan keyin uni bir zborka deyiladi. Zborka ko'rinishida yig'adi. Bitta zborkani ichiga endi agar o'sha VVR 1200 reaktorlari haqida gapiradigan bo'lsak, bu katta reaktor. Katta reaktor. Quvvati 1200 megavatlik reaktorlar haqida gapiradigan bo'lsak, unda 312 ta dona element bo'yagi stejdan yig'iladi. Bitta zborkaga.
va o'sha bitta reaktorni o'ziga, ya'ni aktivna zona deydi, aktiv faol zonasi, faol zona men aktiv zonaga 163 ta sborka yig'ila, Zborka. yig'imdan yig'ila va reaktorda ya'ni ishlatib boshlaydi. O'zi aytgancha mana biz ham shu narsani aytib beruvdik. 1 gram uran nechidir tonna, 10 tonnami ko'mir Ha, ta'mirlab beradigan energiyani qarang, ta'minlab beradi. aha, bunaqa narsa bor-da. Endi energiya yomkisi degan energiya sig'im tushunchasi, ekvivalent tushunchaga oladigan bo'lsak, 1 kilogramm uran bugungi kunda ekvivalent 100 tonna Ko'mir. ko'mirga. Bu ko'mirchi, высоко качественный dedik, yuqori sifatli ko'mirga teng. Yana adashmasam 60 tonna neftga teng objyomi, ya'ni Bu hajmini oladigan buni bo'lsak. mana yana ham tushunarli qilib berishimiz uchun mana masalan nechta uyni necha vaqt mobaynida ta'minlab turish mumkin energiya bilan. Mana Bir shunaqa objyom. kilogramm urandan 620 ming kilovat 620 ming kilovat soat elektr energiya, 1 soatda 620 ming kilovat elektr energiya oladi. Endi bu degani o'rtacha bitta xonadon 1 kilovat iste'mol qilsa, Kuniga. aytaylik kuniga ham soatiga ham, Soatiga, soatiga. misol uchun 620 mingta xonadon 1 kilogramm uranni, endi 620 mingta xonadonni bemalol ta'minlab bera oladi. Endi 1 kilovat soatiga agar iste'mol qilayotgan bo'lsa, misol uchun. Mana hozir uran elektrostansiyani ishlashini oxiriga tushuntirib beraylikda, tushuntirib bersangiz. Keyin o'sha mana hozir katta elektrostansiya deydizu. Demak, kichkinalari ham bor va o'sha Kichkina. o'zi qanaqa turlari borligini keyin aytib bersangiz. Albatta, hozir keling, ozroq tarixga yuzlansak, bu o'zi qachon rivojlangan? Shu 50-yinchi yillarni oxiriga borib, 55-yinchi yillardan boshlab, o'tgan asrda 20-yinchi asrning 55-yinchi yillaridan boshlab energetik quvvatdagi reaktorlarni nima edi, ishga tushirish, ya'ni ommalashtirish juda ham rivojlanganda. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchiman. 1959 yil O'zbekiston birinchi o'zini hududida, o'sha mana hozir aytib o'tgan Qibray tumanida joylashgan tadqiqot reaktorini o'rnatgan. Uning quvvati O'zbekistonda O'zbekiston butun Sovet Ittifoqida yo'q, birinchisi. endi O'zbekistonda-da, O'zbekistonda birinchisi. O'zbekistonda bir O'zbekistonda birinchi o'zi tadqiqot reaktori bor. Unda har xil o'sha ilmiy ishlarni olib borishadi, izlanishlar, İzlanışlarını. o'zi olimlar, hamma o'sha yadrochi texnologiyalar sohasida, yadro fizikasi sohasidagi olimlar o'zini izlanishlarini olib boradi har xil yo'nalishlardan. Endi keyinchalik qaraydigan bo'lsak, birinchi bu kichik quvvatdagi reaktorlardan, ya'ni aytaylik VVR deyiladi, ya'ni suv reaktorlari, asosan endi suv bilan sovutish moslashgan reaktorlar. Va shu o'rinda keyin okean ortiga yuzlanib qaraydigan bo'lsak, okean ortida o'sha Lotin Amerikasida, masalan aytaylik Amerikani o'zi yoki Kanada bu o'zida tabiiy uranga moslashgan, Kanadani o'zida tabiiy uranga moslashgan reaktorlarni ishga, ya'ni ishga solishgan. ishga ha ana qilganda nima O'sha proyekt payt. qilganda ha O'sha payt. loyihalashtirilgan. Ha, Hozir keyinchalik bormi? hozir ular ishlayapti Ishlayapti hammasi, hali ham. hammasi reaktor kandu deyiladi, ana Kanadian anaqa deuterium reaktorlar deyiladi, ya'ni og'ir suvga ishlaydi ular. Yengil suv, og'ir suv, endi sovutish tizimida shunaqa narsa bor, yengil suvga sovutdi, og'ir suvda sovutish. Va keyinchalik bu birinchi avlod reaktorlar, birinchi avlod reaktor. Keyinchalik 70-yinchi yillardan o'tib, 70-yinchi yillarda boshlaridan 75-yinchi yillarda ikkinchi avlod reaktorlari loyihalashtiriladi va ommaviy qurilishini boshlaydi. İkinci avlodga o'tishimizdan oldin mana birinchi avlod qanaqa ishlaganini Birinchi tushunmasak avlod birinchi bo'lib. reaktorlari aytaylik boyitilgan uranga ishlangan va oddiy tabiiy ya'ni uranga ishlaydigan reaktorlar. O'sha boya aytib o'tganimdek, sterjinlarga
uni men Uran uranni sog'iriladi. yoqilg'isini sog'in, ya'ni uran tabletkalari yig'ilgan va aytaylik oddiy tilda aytganda qozonni ichiga yig'im zuborka qilingan va qozonni qopqog'ini yopib qo'yishgan va shu bilan reaktorda Aha, yo, butunlay mexanizm mana suv qanaqa rol o'ynaydi u ishlatishgan. yerda. Keyin qanaqa qilib shu narsadan mana hop qizib turadi-ku. Qiziganda demak mana shu qozon qizib turadi. Undan shu energiya ajratilib olinadi, to'g'rimi? Doğru. Keyin suv uni sovutadi, portlab ketmasligi uchun tam, qizib ketmasligi uchun, to'g'rimi? Sovutadi, bug'ga aylanadi. U bug' ham qayerdadir keyin ishlatilinadimi? O'zi reaktorlarda boya aytib o'tganimdek bo'linish reaksiyasi sodir bo'lganda, boya aytib o'tdim nazariyasini, bo'linish reaksiyasi, zanjir reaksiyasi. O'shanda energiya ajralib chiqishida jarayonda suvni qizitishga ketadi. Bir qismi o'sha energiyani qismi, bir qismi suvni qizitishga ketadi. Energiya yo'qoladi suvni qizitishga. Demak, bir paytda uran qiziganda uni energiyasi olinadi. Ikkinchi paytda shu qizigani yana suvni ham Yo, bug'ga o'sha aylantirish ketadi. uranda ichida bo'linish jarayoni sodir bo'ladi-yu, uranni tabletkasida. O'shani bo'linish jarayonidan ajraladigan issiqlik suvni qizitishga ketadi. O'sha suvni qizitib, keyinchalik u alohida bir nimada kontur deyiladi. O'sha kontur aytaylik o'zi yopiq kontur bo'ladi, birinchi kontur va alohida, ya'ni bir-biriga nimada bog'lanmagan mustaqil ravishda kontur bo'ladi. Paragenerator turadi u yerda. Paragenerator orqali issiqlik almashinuv jarayoni bo'ladi. Ya'ni suvni qizitib, parageneratorda ichidan o'sha trubkalardan o'tgandan keyin o'sha paragenerator ichida issiqlik almashinuv jarayoni bo'ladi. Endi fizikani bilgan odamlar termodinamikani birinchi qonuni, termodinamikani ikkinchi qonuni degan tushunchalar bor. O'sha hodisalar sodir bo'ladi. Ya'ni demak xulosa qiladigan bo'lsak, demak qozon qiziydi, shu Suvs. qozonni ichida bo'linayotgan atomlarni, ularni ichidan chiqadigan issiqlik suvni qizitish uchun ketadi. U suv qizigani uchun bug'ga aylanadi. Suv o'zini issiqligini o'sha para generator deymiz. Ha, Ana biz bug' ko'rinishda beraveradi. Va mana shu bug' generator ishlatadi. Generator. Generator keyin elektr energiya ajratib Mexanik chiqadi. energiyani elektr energiyaga aylantirib beradi. Ha, Bitta valda bo'ladi. aylantirib beradi. Anaqa mana shu generator elektr energiya chiqadi va o'sha bug'ga aylangan suv yana sovutiladi, to'g'rimi? Bu u alohida mustaqil kontur bo'lgan holatda alohida u sovitiladi. Sovutiladi, yana U suvga aylanadi. kondensatorlari bor, ya'ni o'zini alohida sovutish tizimi bor. U alohida uni sovutish tizimi orqali sovutib oladi. Keyin o'sha suv yana boshidan xuddi shu sikldan o'tadi. U faqat parageneratorda o'zida aylanadi. Bu reaktorga hech qanaqa daxli yo'q. Aha, endi reaktor. Reaktorda o'zida shu jarayon almashish jarayoni, shu issiqlik almashish jarayoni sodir bo'laveradi. Ha, o'sha energiya ajralaveradi. Suv qiziydi. Misol uchun aytaylik katta reaktorda qaraydigan bo'lsak, boya aytib o'tgan katta reaktorlarimda, BVR 1200 degan reaktorlarimda kiradigan suvni, ya'ni bosim ostida kiradigan harorati 298 gradus. Chiqishida 328 gradus. Faqatgina 30 gradusga suvni isitish uchun o'sha urandan ajralgan issiqlik o'sha yordam beradi. Aytgancha mana suvni sovutish jarayonidachi o'tda unaqa U murakkab jarayon texnologiya. yo u yoqda murakkab texnologiya yo'q. U alohida mustaqil kontorda. U alohida kondensatorlar kiradi. Ko'proq u qismini aytadi-yu, energetiklarni tilida aytganda teploviklar shug'ullanadi. Stansiyada aytaylik reaktor shiklar bor, ya'ni yadir shiklar deyiladi va teploviklar bor. U teploviklar o'sha Suvni sovutish bilan band. sovutish bilan shug'ullanadi, u qismi Tushunarli. bilan shug'ullanadi. Ya'ni Tushunarli. mana turbinaga kirgan issiqlik, ya'ni parda, ya'ni keyin undan chiqqan o'sha parda qancha haroratdan u qismi bilan ular shug'ullanadi. Demak, agar umumiy qilib aytadigan bo'lsak, reaktor asosiy vazifasi energiya ajratib, suvni qizitish Bo'l, bo'ldi. bo'l. Shu. Ha. Va mana shu sikl aylanaveradi
va endi bu o'sha birinchi avlod reaktorlar shunaqa ishlagan, to'g'rimi? A ikkinchi avlod reaktorlar qanaqa? Hammasi deyarli reaktorni ichidagi fizikasi hammasi bir xil. Mexanikasi bir xil. Fizikasi bir xil. Aha. A nima bilan farq qiladi bu misol? Faqatgina uni o'sha aytaylik tuzilishi bilan. Tuzilishi. Boshqaruv tizimi. Uni loyihalashtirilgan masalan qismlari bo'ladi. Aytaylik hozirni olib qaraydigan bo'lsak, reaktorda ikkinchi avlodga o'tadigan bo'lsak, endi ikkinchi avlod reaktorlariga qaraydigan bo'lsak, unda большие канальные реакторлары бор ва ҳамда босим остидаги реакторлар деyiladi. Pressure water reactors deyiladi. PWR degan reaktorlar. Endi undan tashqari yana boshqa turdagi reaktorlar ham nima deb rivojlana boshlagan. Keyin boyagi aytgan большие канальные реакторлары o'sha katta quvvatdagi kanalli reaktorlar. Bular Chernobilda qurilgan. Ha, demak, Chernobilda ikkinchi avloddagi Ikkinchi reaktor avlod qurilgan. reaktorda Aha. qurilgan. Keyin Rossiyaning o'zida hududida qurilgan, Smolensk, Kursk degan joylarda qurilgan. Leningradda ham bor. Sankt-Peterburgda joylashgan o'sha. A Rossiyadan tashqarichi. Rossiyadan tashqari faqat Chernobilda qurilgan. O'sha Pripyat shaharida Chernobilda qurilgan. Shuni endi man Bu bilgani o'sha Ukrainada joylashgan. Ukraina. Ukraina hozirgi Ukrainada joylashgan. Ya'ni g'arb davlatlarida bormidi shunaqa ikkinchi Yo, avlod bu reaktor? avlod reaktorlarini g'arb davlatlarida hali biron joyda rivojlanganini endi eshitmaganman. Ochiqdan. A mana juda ham sodda qilib tushuntiradigan bo'lsa, birinchi avlod reaktori bilan ikkinchi avlod reaktorini farqi, ya'ni nimasi yaxshilangan? Unda Ko'proq energiya birinchida chiqarishimi? suv bilan sovitilgan bo'lsa, misol uchun sovutish tizimida suv ishlatilgan bo'lsa, bunda aytaylik sovutish tizimida ham suv ham ana nima edi o'sha kontrda aylanadigan endi teplonositel deyiladi, ya'ni issiqlik tashuvchi. O'sha suv oddiy suv bo'lgan bo'lsa, ya'ni ana nima edi oddiy anaqa легкая вода deyiladi, endi nima deyiladi yengil Твердая suv. вода, легкая вода. Да, тяжелая вода дейді. Оларда көбірақ графит ішлетілген. Айтамын, фарқ физикасы ішіде бір қыл. Енді графит бұ оша реакцияны анақы нымайды сүләштірішке алып келеген элемент қысабыды нымайды қолланылген. Бұл біріншісі. Йоқ, екінші İkincisi de. авлады реакторы. Ва ең оша енді бәрі бір бүйірі тоқталып өтмесем болмайды. 86 жыл, 1986 жылы o'sha 4-chi blokda bo'lgan avariyani asosiy sababi bu Chernobilda. Chernobilda asosiy sababi bu reaktorda energetik reaktorida tadqiqot o'tkazgan energetik Eksperiment. eksperiment o'zga tadqiqot o'zga o'tkazganda Odamlarni o'zi, o'sha ishchilarni o'zi. bosh muhandis hamda bosh muhandisga bo'ysunuvchi ya'ni eksport qiladigan xodimlar hammasi 4-chi blokda yig'ilgan 26 aprel kuni bo'lgan. Eng qizig'i endi bu yerda masalan misol uchun tahlil qiladigan bo'lsak o'sha avariyani tahlil qiladigan bo'lsak quvvatini minimal darajaga tushirgan minimal darajaga tushirgan hamda turbinani uchirishga nima deb qaror qilishgan va Turbina u sovutish yo uchunmidi? turbina o'sha par orqali A, energiya bo'lib ajralib o'tishini. chiqadigan va shunda qiziq voqea bo'lgan boyagi boshqaruv mexanizmlari borda reaktorda boshqaruv mexanizmlari bor boshqaruv mexanizmlari o'sha man sizga aytganimdek grafitdan tayyorlangan bo'lgan grafitdan tayyorlangan va o'sha boshqaruv mexanizmlarini oxirgi nuqtagacha ya'ni agar 100% ekanini qaraydigan bo'lsak uni o'sha 100%ga tushirgani va reaktorda ahvolidan nima edi qani nima o'zini qanday tutadi deb qarashgan Ya'ni u energiyani chiqarvurgan. energiya chiqarilgan keyin eng qiziq holat grafitni tushirgani nima edi 100%gacha va grafit uchida наконечник degan tushunchasi bor endi uchiga ana qilinadi boyagi kanal направляющий kanallari bor va o'sha
uchidagi наконечнигі у ям графиттан бўлган. Графит ўзи 12-чи элементда, анақа анан Менделеев таблицаси 12-чи элемент. У ўша битта хусусияти бор. Агар ўзига битта нейтронни ютиб олса, ундан кейин бўлиниш хусусияти бу. 13-чи нейтрон, 13-чи графит 13-га айланиб қолади. Ва шунинг натижасида реактор ўзини бошқарувини йўқотган. Яъни айтайли ўша ходимлар ўша бошқарувини йўқотган. Уни кўтарса қуввати ўшади, а ўзи максимал даражада тушириб бўлган. Ҳамма бошқарувини. Энди ўзингиз тасаввур қилинг, уни кўтарса боёги қувватига экспонента, яъни даражасида 2 баробар даражада қўшилаверганда қувват. Ва шунидан натижасида бошқарувни йўқотган. Ha, demak qarang, turbinani o'chirib qo'yishgan, ya'ni generator o'sha bug'i ishlatmagan va energiya shunchaki bug' ko'rinishida yig'ilib turavergan, energiya ham chiqarilavergandi va ular mana shu grafitni bundoq ko'tarsa energiya ko'payadi, to'g'rimi? Uni ko'tarsa reaktorda quvvat oshishi boshlaydi. Ha, quvvat oshishi boshlaydi. Oshishi boshlaydi Ha, va shundoq ham energiya yig'ilib turgan paytda ular grafitni ham ko'tarishgan. Uni tagida o'sha наконечнигида bo'linish reaksiyasi sodir bo'lgan evaziga boyagi zanjir reaksiyasi boshlanib ketgan. Aytib o'tgan, boshida aytib o'tgan zanjir reaksiyasi sodir boshlanib ketgan. Chunki Ya'ni qozon to'lib grafit ketgan, xullas. Qozon, masalan, aytaylik qozoningiz endi u grafit unda bosim ostida emasda. U grafitovая сборка deyiladi, grafitni yig'imda bo'ladi. Uni quvvatini xohlasangiz ko'paytirasiz, xohlasangiz kamaytirasiz. Ya'ni grafitni yig'imini nima yig'ilishi nima ortadan oqibatida. Va o'sha nimada avariya sodir bo'lgandan keyin endi o'z-o'zidan uni ustida ko'plab olimlar izlanish olib borgan. Ya'ni 5 yil o'tib 91 yilga kelib hamma deyarli hamma o'sha qurilgan reaktorlarni qaytadan o'sha boshqaruv tizimini yangilashgan. Endi bitta xato sifat uni o'sha loyihalashtiruvchi odamlar, fiziklar, loyihalashtiruvchi xodimlar o'sha ustida endi balki xato qilishgandir. Endi uni ochig'i Ular mana shu eksperiment qilishayotganda nimaga erishmoqchi bo'lishgan, ne o'zi bunaqa eksperiment o'tkazishgan? Uni minimal quvvatga tushirganda boshqarish tizimini tekshirib ko'rmoqchi bo'lgan. Ya'ni reaktor o'zini qanday tutadi? Asosiy maqsad shunday bo'lgan. Ya'ni reaktorni minimal quvvatga tushirib ham boshqarsa bo'ladimi degan tushuncha endi nima edi. Keyin anonsiga keladigan bo'lsak, mana boshqaruv tizimida aytadigan bo'lsak, vaqt o'tishi bilan boshqaruv tizimi takomillashtirib borilganda, ya'ni yaxshilanib, juda yaxshilanib, yaxshilanib borgan. Va 90-chi yillarning boshida, 1990-chi yillarning boshiga borib, ana nima edi? Yangi avlod reaktorlari kirib keladi. O'sha men aytib o'tgan anaqa suv energetik reaktorlar. Suv Ya'ni energetik u уже reaktorlar. ikkinchi avlod emas, u уже uchinchi uchinchi avlod. avlod, uchinchi avlod reaktorlari, suv energetik reaktorlari. Birinchi o'sha loyihalashtiruvchi aytaylik kompaniyalardan bittasi bu hozirgi Rosatom kompaniyasi bo'lgan. Ular o'sha loyihani nechinchi yil? U 1990-chi yillardan keyin 2000-chi yillargacha boyagi 3-chi avlod reaktorlarining ustida ishlashgan. Va 2000-chi yillardan boshlab, adashmasam shu 2000-chi yillardan boshlab birinchi bo'lib Hindistonda qurib boshlagan. Hindistonda, keyin Xitoyda anonimet Kudan Kulam degan loyihasi bor. Keyin Xitoyda Tayvan degan loyihasi bor. Endi Tayvan emas, Tianjin. Yo'q, Tianshan yo Tiananmen. Tianshanmi degan ana loyihasi borda. Ana shu nomi esimdan chiqib qoldi. Hamma o'sha 3-chi avlod, 3-chi avlod reaktorlarida. Va haligacha ham ishlab turibdi endi. Ular ishlab turibdi, haligacha ham ishlab turibdi. Keyin
Yaponiyada qurilish boshlangan. Yaponiyada ham uchinchi avlod reaktorlari qurib boshlangan. Bir vaqt o'zida ikkinchi avlod, uchinchi avlod reaktorlari qurib boshlangan. Fukushima o'sha uchinchi avlodmi? Unga uchinchi avlod reaktorlariga to'g'ri keladi. O'tda tsunami deb Unda avariya bo'lgani. ha, unda biroz endi agar to'xtaladigan bo'lsak, qarang, loyihalashtirilish jarayonida, ya'ni o'sha Fukushima Daiichi deydi. Fukushima Daiichi'ni loyihalashtirib ishga tushirgandan keyin, adashmasam, bir olim ularni o'sha 10 kun oldinmi, 2 hafta oldinmi ogohlantiradi. Tsunami keladi va tsunami stansiyani yuvib ketadi deydi. Shunga qaramasdan baribir endi Ishlatishadi. qara endi mayli kelsa, ana nima edi, himoya vositalarimiz, ya'ni himoya tizimimiz bor, betondan qilingan, o'shalar bardosh beradi deydi. Va birinchi zilzila bo'ladi. Birinchi zilzila bo'ladi, chunki juda qattiq zilzila Zilziladan keyin bo'ladi. su tsunami. Tsunami paydo bo'ladi. Tsunami balandligi adashmasam 10 metrmi bo'ladi. Adashmasam 10 metr balandlikda kelib, o'sha Fukushimada ichini to'liq yuvib ketadi. To'rtta blokdan iborat. Va uni oqibatida stansiya to'liq elektr energiyadan mahrum bo'ladi. Ya'ni elektr energiya yo'q. Stansiyani holati, reaktorni holatidan bilmaydi nima bo'layotganini, xabari yo'q. Va endi yugurib boshlaydi hamma. U yerda ham juda katta xatoliklarga yo'l qo'yilishgan. Endi inson omili o'sha aytaylik favqulodda vaziyatlarga tayyorgarligini aniq hisobga oladigan bo'lsak, masalan, qandaydir ma'noda vahima bosganini yoki sarosimaga tushib qolganini evaziga o'sha birinchi, ya'ni yordamlarni ko'rsata olmagan. Birinchi yordamlarni ko'rsatish olmagan. Vaholanki o'sha stansiyadan uzoqroqda turgan mashinalarni, akkumulyatorlarni olib kelib, panellarga, o'sha shit panellari bo'ladi, o'sha xabar oladi, o'shalarga ulashadi. Eng qiziq bir voqeani aytib beraman. O'sha avariyada sanoat tilida aytganda, endi o'sha sanoatda ishlaydigan akalarimiz bilishadi, papka mamka degan narsa bordi. Ya'ni bir fazali, uch fazali degan, panelga ulaydigan aytaylik plak deyiladi, Shtekker. shtekir emas, anaqa Tushunarli, uliydigan narsa. ulaydigan vilka, Vilka, vilka. vilka deyiladi, vilka. Ana shu ba'zida esdan chiqib qoladi so'z. Ana shu generatorda suv bosadida, chunki generator o'sha balandlikdan, o'sha belgilangan balandlikdan pastda turadigan bo'ladi. Chunki shu bir MAGATE degan tashkilot borda, Xalqaro Atom Energiyasi agentligi, o'sha kelganda, ya'ni anaqa beradida, Ogohlantiruv. suggestion beradi, anaqa Tavsiya. tavsiya beradi. Aytadida, shu mana shuni generatorlaringni biroz baland Ko'taringlar. ko'tarib qo'ylaring, ana nima edi, ana shunaqa favqulodda holatlardan anaqa qilganda. Unga qaramasdan baribir o'sha Bu generatorlarda qoladi. Keyin generatordan o'sha aytaylik panellarga ulamoqchi bo'lgan papka mamkalar, ana bir faza bilan uch fazali yuvib qoladi. Ana bir biriga to'g'ri kelmaydigan ana vilkalar endi va shuni Bu ham oqibatida odam ular omilida adashtirib qo'yishgan, ulab yuborishgan. bir tomonni bittasi ulab kelayotgan bo'lsa, ikkinchi tomonni boshqasi ulab kelayotgan bo'lsa, baribir vaqt ketadi almashtirishga. Shuni natijasida bular o'rtacha adashmasam 4 kun 5 kun elektr energiyasi o'tirgan. Tasavvur qiling, endi U portlaganmidi, portlamaganmidi? Portlagani aniq, portlagani aniq, portlagani boshqa omil sabab, endi ichida bo'ladigan jarayon sabab, boshqaruv tizimida kamchiliklar bo'lganligi sabab. Mana hozir sizga keyingi avlod reaktorlari haqida aytib beraman. Ular shunchalik darajada murakkab, uni inson omilisiz 72 soat reaktor ishlab turadi. Endi bu qaysi avlod reaktorlari degan tushuncha keladi. Bu mana AES 2006 loyihasi bor. U o'sha bu avlod 3 plus degan avlod. Demak bu 3 emas, 3 plus. 3 plus.
Ya'ni bunda plus degan tushuncha bormi? Bu anonimada post-Fukushimskiy событие degan anonda, O'shani post inobatga o'shani olib. hisobga olgan holatda, inobatga olgan holatda loyiha, yangi loyiha ishlab chiqqanda. Buni ya'ni bunda albatta Rossiyani o'sha Goskorporatsiyasi, Rosatom tashkiloti olimlari yani onun üstünde o'sha izlanishlar olib borgan va boshqaruv tizimida juda katta o'zgarishlar qilgan. Ya'ni Ya'ni stansiyada bosh nima deb bezopasnost stansiya uchun ya'ni xavfsizlik tushunchasi bordi. Ya'ni xavfsizlik bu aktiv tizimdan iborat hamda passiv tizimdan iboratda. Aktiv asosan elektr energiya orqali ishlaydi. Avtomatika bor, anonimda ishlayveradi. Passiv elektr energiya yo'qolgan holda o'zi nimaydi maksimal darajada o'sha narsani bartaraf qiladi. Ya'ni agarda masalan birinchi avlod bilan solishtiradigan bo'lsak, hozir mana 3 plus avlodda umuman bunaqa tadqiqot, eksperiment qilish ilojisi yo'q, Yo'q. murakkablashib ketgan, Yo'q. bunaqa odam omili minimallashtirilgan va shu Odam yo'l omili qo'yilmaydi-da, to'g'rimi? minimallashtirilgan. Odam omili minimallashtirgan. Hattoki hozir boya aytib o'tganimdek 72 soat reaktor o'zini o'zi boshqaradi. 3 sutka davomida o'zini o'zi boshqaradi. Eng qizig'i bularning ishlash vaqti, ya'ni aytaylik ishlash jarayoni 60 yil garantiya berish. Ha, aytgancha Ha, mana shuni so'ramoqchi reaktor edim. ha qarang avvalgi reaktorlarda misol uchun aytaylik misol 20 yil, 30 yil. Endi borsin mayli 40 yil bergan bo'lsa, suç anonimi hisobga olganda, yani modernizatsiyani hisobga olganda, yangilanish hisobiga 50 yil bo'la qolsa, hozirgi avlod reaktorlariga, ya'ni 3 plus reaktorlariga 60 yil berishyapti. Uni ustiga yana plus 20 yil qo'shimcha eksploatatsiya qilish nimada ya'ni yangilash hisobiga yana 20 yil eksploatatsiya qilinadi. 80 Bu yil degani. nimani hisobiga, ya'ni bu yerda uran ko'paytirilganmi yoki urandan chiqarilayotgan energiyani optimalroq ishlatish natijasidami shu yilli ko'paygan? Yo, boshqaruv endi ko'proq boshqaruv tizimidada. Boshqaruv tizimini yangilaysiz. Qolgan masalan aytaylik stansiya murakkabku, murakkab texnologiya bo'lganligi sababli unda elektr dvigatellari bor. Ana shu hamma uskunalarni yangilab borish jarayonida, ya'ni 60 yil davomida ularni o'sha aytaylik kapital remonti bor. Kapital remont davrida o'sha almashtirib borsangiz, stansiya sizga 60 yil Ha, xizmatda beradi. demak, u yerda gap masalan uran chiqaradigan energiyaning miqdorida emas, uni uranning o'zini miqdorida emas, gap o'sha Uskunalar uran qo'shimcha ishlatayotgan o'sha qo'shimcha uskunalida. uskunalar o'sha bor chunki o'zingiz o'ylab ko'ring mana 20 yildan keyin u eskiradi-yu to'g'rimi eskiradi Apparatlar eskiradi, ha. qurilmalar hammasi Ha, eskiradi tushunarli, tushunarli, tushunarli. 5 yil o'tadi 10 yil o'tadi hozirgi misol uchun istalgan boshqa bir turdagi mashinani oladigan bo'lsangiz va bugungi kunda mashinani solishtirsangiz baribir To'g'ri. zamonaviyroq xavfsizroq Mana mana shu yerda yana so'ramoqchi edim, mana uran chiqaradigan energiya u nima anlim emas-ku, ya'ni Ya tugaydi-ku to'g'ri baribir bu uran. ana shu joyida ana qilmoqchiman. Shu qanaqa bo'ladi u? Mana masalan uran beradigan energiyasini ber bo'ldi. Keyin uran nima qilinadi? Qayta nimada zapravka degan narsa bordi. Uranni zapravka qilishadi. Uranni almashtirish jarayoni bordi. Endi agar bitta faxrlanadigan joyi bordi. Bizda 50-chi yillarda adashmasam o'sha 50-chi o'tgan asrning 50-chi yillarida uran maktabi yaxshi rivojlangandi. O'zbekistonda. O'zbekistonda birinchi uran maktabi O'zbekistonda rivojlangan. O'sha aytaylik endi sobiq ittifoq davrini oladigan bo'lsak, misol uchunda uran maktabi O'zbekistondan chiqqan. Hamma yaxshi geologlar, hamma yaxshi aytaylik markshederlar, uran ustida tadqiqot olib boradigan endi birinchi nimada xodimlar ham uran maktabi birinchi hattoki yaqinda endi o'tgan yili bir ishtirok etganman konferensiyada. O'shanda bir professor kelib hayron qolgandi.
ana nima edi, qayerdansan, shu O'zbekistondan kelganman deb shuna shunday tanishtirganimda, endi bular anaqa qilgan, ha yaxshi bilaman, Uran birinchi maktab, Uran maktabi O'zbekistonda anaqa qilingan, rivojlangan, endi faxrlanasizda, xohlaysizmi xohlamaysizmi, ha Deysiz. man sizga boya aytib o'tgan Navoiy Uranda davlat tashkiloti bor, davlatdan o'sha ana siz bazasida rivojlangan. Aytgancha, mana shu uranni qayerda yana qazib olishadi? Ya'ni har bir davlatda shunaqa Da tashkilot bormi? masalan, misol uchun hozir bugungi kunda eng katta qazib oladigan nima edi davlat, bu Qozog'iston, bizni qo'shni davlatimiz. Qozog'istonda juda katta hajmda nima uran qazib oladi, Ya'ni lekin dunyoda birinchi o'rinda eksport qiladigan nima davlat bizniki. Uran dunyoda birinchi o'rinda eksport biz qilish uranni bo'yicha, eksport qilamiz. uran eksport qilish bo'yicha Oho. birinchi o'rinda. O'zi mana yer shunaqa shakllanganki, qayerdadir qanaqadir resursli materiallar bor, qayerdadir yo'q. Uran dastlabki har bir davlatda bormi yoki? Yo, ma'lum bir davlatlar, misol uchun Afrika hududlarida, Afrikani Nigeri degan hududda, keyin adashmasam Ну, Россияңызда Qozog'istonda, бар. Rossiyani o'zida bor, qaysidir qism nima hududlarida, Qozog'istonda, Bizda. O'zbekistonda, keyin Xitoyda bormi? Xitoyda yo'q, Xitoyda Xitoyda yo'q. yo'q, Xitoy bugungi kunda faqat sotib oladi. A Yaponiyada-chi? Yaponiyada ham Ular ham sotib yo'q, ular ham olishadi. sotib olishadi. Dunyoda shunaqa nima edi bozor bor-da, uran bozori. Uran bozoriga agar kirib, mana bir xillarni nima edi, har xillarni kirishadi-yu bozorlarga. Auksion deganda har xil bozorlar bor. O'sha bozorlarda uran bozori bor-da. Unda o'sha yarim tayyor mahsulot bor, ya'ni o'sha energetik reaktorlarga o'sha nima edi, zakaz qilishadi. Shu bozorda sotib olishadi. G'arb tarafdachi? G'arbda adashmasam, endi ochig'i g'arbda qaysi hududlarda borligini Nu AQShda masalan. Amerikada bo'lish kerak, adashmasam bo'lish. Bo'lish kerak. Ha, u Amerikada bor, adashmasam. Jakotda Amerikada, ha, keyin Kanadada bor. joy. Kanadada bor, Amerika Kanadada bor, adashmasam. Ular shaxtni metodda olishadi. Ani yopiq ichkariga kirib burg'ilab olishadi. Tushunarli, tushunarli. Demak, mana uran energiyasini berib bo'ldi. Shu energiyasini berib bo'lgan uran bilan nima qilishadi demak? Qizdiradi suvni va o'sha qizgan suv issiqlik almashinuvi jarayonida, parageneratorda, bug' generatorida Yo'q, ha, issiqlik. uni tushundim. Men aytmoqchiman, mana energiyasini butunlay berib bo'lgan uranni nima Siz qilishadi? nima edi, boya yoqilg'i sikliidan nazar tutyapsiz. Qarang, hozirgi reaktorlarda 12 oylik hamda 18 oylik yoqilg'i sikli bor. Ya'ni bu nima degani? Bitta reaktorda oladigan bo'lsak, energetik reaktorini oladigan bo'lsak, unda 12 oy ishlatasiz uranni. O'sha boya aytgan uranni 12 oy yig'imlarini yig'asiz bir joyga, 12 oy ishlatasiz. 12 oy ishlatgandan keyin uni zapravka qilayotgan payti 3dan 1 qismini olib zapravka qilasiz. Ya'ni Ya'ni o'rtada zapravka turgan deganingizda yangi uranni solasizmi? yangi ana nima edi boya, yangi nima edi boyagi, ana Tabletka. fresh fuel deyiladiku, nima deydi, ana Shu zapravka. svежее топливо, svежее топливо, Yangi yoqilg'i. yangini, svежені boshqacha bir o'zbekcha ma'nosi Yo'q, bor-da. etgancha svejini o'zbekchada adashmasam tarjimasi yo'q. Yangi deyiladi yoki yani taza degan so'z bor, u endi kam Yangi ishlatiladi. yoqilg'i olib kelishadi, o'sha birdan 3 qismi olinadi, o'sha aynan u ichkariga chiqarilmaydi. Yana eng qizig'i, o'sha reaktorni ichida containment degan, o'sha containment ichida bassayn выдержки bor-da. Basseyn bor, o'sha chiqqan yoqilg'ilarni, ishlatib bo'lgan yoqilg'ilarni o'sha basseynda ushlab turishadi. 5 yil, endi 3 yildan 5 yilgacha ushlab turadi. Ya'ni u sovutadi, haroratini tushiradi-da o'sha yoqilg'ini. Qizib Ha, bo'lgan qizar, chunki. chunki qizigan u katta haroratda turib. Keyin o'sha atrofida turgan yoqilg'ilar bor-ku, o'sha ishlatilmagan, o'shalarni olib o'rtaga yig'ishadi. Ikki, yana qolgan 2dan 3 qismi qoldi-yu, yana birdan 3 qismini o'rtaga yig'adi, qolgan yangilarini atrofga yig'adi. O'shanaqa qilib, ya'ni
chekkadan markazga qaragan tizim ishlaydida. Tushundingizmi? Ani o'rtadan markazdan olishadi. O'sha birdan chiqsa, Eskilarini. ha, ishlatib bo'lingan. Ha. Keyin yangilarini atrofga yig'ishadi. Demak, Periferiyaga. mana ishlab turgan o'rtada turibdi, uni olib Ha, tashishadi. uni o'chiradi, reaktor o'chirgandan keyin uni ochishadi, qopqog'ini. Ochishadi, chiqarishadi. O'rtadan olib tashlagandan keyin yangilarini solishadi. Yangilarni o'rtaga qo'ymaydi. Ha. Ani boyagi atrofida turgan ikkidan uch qismi qoldi-yu, Ha. o'shalarni o'rtaga, markazga Ha. siljitishadi. Anaqa, mana masalan, demak, uchga bo'lamiz. Mana masalan, birinchi partiya Markaz. markaz ishlab bo'ldi. Ber bo'ldi Yoqilg'ini yoqilg'isini. ishlatib bo'ldi. Olinadi-da, ulidan keyin ikkinchi partiya ishlab turgani o'rtaga qo'yiladi. Undan keyin o'rtaga, keyin o'sha periferiyadagi yana o'rtaroqqa tushadigan yangi yoqilg'i Tushundim. atrof periferiyaga yig'iladi. Tushundim. Ha, anaqa, Shunaqa tizimda ishlaydi. demak, o'rtada asosiysi ishlab turar ekan. Yengilari mundoq kelaverar ekan-da, ha, Shu mundoq shu. kelaveradi. Anaqa Siljib sekin kelib sekin siljib markazga keladi. Ha. siljishma harakati. I demak, eskilarini shu o'rtadan olinganlarini nima qilishadi? Uni o'sha yonida basseyn bor. Ha, o'sha Ya'ni yoqqa qo'yishadi, o'tib o'sha sovib basseynda turadi. sovutishadi. 3-5 yil. Haroratini 3 yildan 5 yilgacha Aha. sovutishadi. Keyin nima qilishadi uni Endi sovigandan keyin? qiziq, joyi juda ham qiziq. Hozir dunyoda faqatgina endi bu hech qanaqa bir reklama yo maqtanish emas shu misol uchun. Faqat bitta davlatda uni qayta ishlaydigan texnologiya bor. Aytaylik, bugun hamma davlatlar yani atom energetikasi, yadro texnologiyalari bo'yicha juda katta o'zgarishlar qilgan. Faqat Rossiyaning o'sha Rosatom degan kompaniyasi o'sha texnologiyaga ega. Ya'ni o'sha sovutilgan uranni yana qayta ishlash. O'sha anonimni boyagi aytdim-u, zborkalari bitta zborkada 312 ta TV anaqa element bo'ladi. O'sha zborkani qayta ishlaydi. Uni ichidan Mendeleyev tablitsasida og'ir elementlar bordi. Og'ir elementlarni undan faqatgina trans uran, trans plutoniy elementlarni ajratadi. O, kerakli foydali elementlarni. Qolgan hamma elementlarni nima edi? Tashorat. Anaqalar recycle qiladi. Recycle. Qanaqa ko'rinishda Qayta recycle ishlaydi. qiladi? Uni boshqa ananda nima edi? Yoqishadi. Bu texnologiyasiga ega. Endi qayta qanday jarayon, u juda ham murakkab jarayon. Endi man ko'rmaganman ochig'i, lekin texnologiya bor. Ular ishlatib, bugungi kunda ular mixed oxygen fuel qilishyapti. MOX topliva qilishyapti. Demak, O'zlarida ishlatishyapti. mana sovuq bo'lgan uran butun energiyasini berib bo'ldi. Uning ichidan trans Uran, uran, trans trans plutoniy plutoniyni elementlar. chiqarib tashlashadi. Uni Foydali elementlarda. foydali element, u foydali elementni nima qilishadi? O'sha topliviga Qaytadan o'sha yoqilg'iga ishlatishadi. qaytadan Yoqilg'i uchun ishlatishadi. anaqa reaktor uchun Reaktorda o'sha keyin yana boshidan energiyasini berishi boshlaydi. Aha. qaytadan energiya. Ilochisi bor demak. Uni Aha. Demak, keremasini nima qilishadi? kerakmasini kerakli o'zi texnologiyasi bor. O'sha texnologiyasi orqali neutralize qiladi. Ya'ni Zaharlamaslik uchunmi? o'sha o'zining texnologiyasida yoqishadi. Ya'ni o'sha elementlarni bartaraf qiladi. Mana demakki, Rossiyada bu texnologiya bor, qayta ishlash texnologiyasi. Boshqa, masalan, mana Kanadada ishlab turgan, Xitoyda Yo. ishlab turganlarda yo'q. Bugun faqatgina bitta davlat o'sha texnologiyaga ega. Hattoki qaray, qiziq voqeada Fransiyada Fransiyada ham bor. Fransiya bugungi kunda yoqilg'i taxlaydi, lekin ular yoqilg'ini qayta ishlolmaydi. Yoqilg'ini qayta ishlash texnologiyasiga ega emas. Mashta to'xtalsa-da, qarang mana, yoqilg'ini qayta ishlamaydigan atom reaktorlari keyin nima qilishadi? O'sha chiqindilarini Rosatomni tushundi, qayta ishlatoradi. Shu texnologiyaga ega bo'lmagan, qayta ishlay olmagan atom reaktorlari, masalan, Fransiyada, Xitoyda, ular nima qilishadi? Ular o'zida nima edi ushlab turadi. Undan radiatsiya chiqib turadi. Qanchalik to'g'ri bo'ladi radiatsiya chiqib turishi deyishi, lekin uni o'sha ma'lum bir konteynerlarda konteynerlarga solishadi.
tabiatga chiqarib yuborish, ko'mib yuborish mumkin emas xullas. Yo'q, Umuman tabiatga zarar bo'ladi, suvga chiqarib yuborish mumkin yo'q, emas. unaqa narsa. Uni ana xalqaro atom energiyasi agentligi nazorat qiladi. Inspektorlari bu Burch o'sha. shundaki, Endi yadrovi saqlab mater turish kerak. yadrovi materiallarni juda qattiq nazorat qilishadi. Ana ayniqsa o'sha qolgan aytaylik ananlarni bilmadimu o materiallarni. Masalan, har xil materialda bu temir, har xil moddalar bu materiallar bu. Lekin yadroviy materiallarni juda qattiq nazorat qilishadi. Masalan, necha kilogramm chiqdi, chiqqanda necha kilogrammi ana qayta ishlandi. Har grammigacha yozib qo'yishadi. Juda qattiq. Adashmasam videoda ko'rganman shu atom reaktorlaridan, stantsiyalaridan masalan suv chiqarib yuborishadi. Nima? Ochiq manbalarga, ya'ni tam daryolarga, ko'llarga chiqarib yuborishadi. U qanaqa jarayon? U eski Yo, qanaqa u yoki unga yo bog'liq atomni emasmi? stansiyadan U u atomni stantsiya yo emasmi? ati yo atomni stansiyadan emas, u qarang. ikkinchi kontr haqida gaplashdik-ku bora. Nimada Sovutadigan. issiqlik almashinuv jarayoni bu, turbinaga kiradi, turbina hamma jarayon siz aytayotgan o'sha jarayoni, o'sha suvni tashashi, suvni sovutishi, kondensatorlar orqali sovutishi. O'sha jarayon, o'sha siz aytayotgan o'sha yonida turgan suv, oqayotgan suv yoki o'sha qirg'oq bo'yida suv, endi aytaylik ko'ldagi suv bo'lsa, o'sha yerga ana nima edi? Aniqlar. Uni hech qanaqa birinchi kontr bilan ikkinchi kontrda hech qanaqa bir-biriga daxli joyi yo'q. U masalan, birinchi kontrda boya bo'linish reaksiyasi sodir bo'lyapti-yu, boyagi issiqlik almashinuv, ya'ni issiqligini beryapti uran. 30 gradusga haroratga qizdirib suvni. U jarayon faqat birinchi kontrda bo'lyapti. Ikkinchi kontrda bo'layotgan jarayon u boshqa. U boyananga nima suvni almashinishi, boyagi ko'lga chiqib ketishi faqat ikkinchi jarayon, ikkinchi kontrda. O'zi nega ko'lga chiqib ketadi ortiqcha suv? Issiqlik almashinuv, ya'ni bir kondensatordan o'tgan suv, kondensatordan o'tgan, endi bu Bug' holatdagi, bu boshqatdan holatda suvga aylanganda, kondensatordan uni sovutadi. Ya'ni quruq bug'di, ular nam bug'ga aylantira oladi. Suv holatiga tushira oladi. Suv holatiga tushirgandan keyin aytaylik qancha haroratgacha sovutadi? Adashmasam 60-70 gradusgacha sovutadi. Bu turbinadagi bug'di harorati 550 gradus. Man nega hayron bo'lman? Chunki boshida mana bug'ga aylanadi. Bu o'sha generator ishlatadi. Keyin mana shu yana boshidan suvga aylanadi deyku. Keyin boshidan shu sikl qaytariladi deyman. Man o'yladimki, shu bug'dan suvga aylangan suv yana reaktorga ketadi deb Yo'q. o'yladim. Reaktorga kiradigan suv alohida u. Demak, yangi suv manbayi ishlatilinadi. U unga kiradigan suv manbayi u alohida. U ana nima deydi, voda podgotovka deydi, suvni tayyorlash sexi bor. Suvni tayyorlaydigan aytaylik alohida ana nima deydi, bo'lim bor. U o'sha reaktorga ana toza suvni yetkazib beradi. Endi toza suv deganda ham ana nima deydi, distillangan suv. Demak, shu bug'dan suvga aylangan suv уже to'g'ri kelmaydi Yo'q. ishlatish uchun. Reaktorga kirmaydi suv. Reaktorga kiradigan suv alohida nima edi? Ya'ni suv tayyorlash sexidan o'tadi. Endi bu narsani so'rashim kerak. Shu mana kondensatdan o'tgan, ya'ni bug'dan suvga aylangan suv chiqarib yuboriladiku, u zararli suvmi yoki oddiy Yo'q, hech suvmi? qanaqa zarar. Zarari Oddiy yo'q mana uni. issiqlik elektrostansiyalarida bor-ku. Gazni yoqadi, farq oladi. Xuddi shunaqa suv. Faqat unda generatordan chiqqan nima edi? Ya'ni ikkinchi kontrdagi tizim, o'sha aytarli tizim, hamma boshqa issiqlik elektrostansiyalari bilan bir xil ishlaydi. Demak, o'sha suvni atrofida masalan tam hayvonlar yashasa, nimadir yashasa, ularga Aksincha, shunaqa ularga nima komfort harorat bo'ladi. bemalol. Albatta. Man bir adashmasam 2019 yili yozda 2020 yili kechirasiz. Yo, 2019 2020 yili. 2019 o'qishim davrida xullas 2 haftalik nima edi?
praktikaga borganman. Mhm. 16 soat anan avtobusda yurganmanda Moskvadan Rostovga 16 soat yurganimda u anan borganimda Volgodonsk degan atom elektrostansiyasi bordi. Mhm. Don daryosini bo'yiga qurilgan. Don daryosini bo'yiga qurgan. O'shanda kirib ko'rganimda ana 3-chi avlod reaktorlarini boya aytib o'tdimmi? VVR 1000 o'sha reaktorlar qurilgan. Kirib ko'rganimda o'sha suvda man qiziqib so'raganman-da. Ya'ni bu kontrdagi suv qayerga ketadi, nima bo'ladi deb. Ana atmosferaga, ya'ni flora faunaga ta'siri yo'qmi deb so'raganman. Yo'q degan. Aksincha degan bu ana nima edi baliqlar uchun, o'sha yashaydigan suvdagi jonzotlar uchun ana yaxshi harorat degani. Man ha o'shanda hayron qolganman. Qanaqa qilib o'tgan o'zim qiziqib o'qiganimda yo'q. Hech qanaqa ta'siri yo'q. Shu suv faqatgina bir aylanib bu generatorni turbinadan bir aylanib keladi bo'ldi. Chunki 10 soatda. hamma shu narsaga qiziqadi, ya'ni reaktor bilan reaksiyaga kirishgandan keyin u suvga. Yo, u kontr boshqa. U faqat reaktorda ichida aylanadi. Biz aytayotgan nima deb Ha, shu masalan sohani bilmaydigan odam shu sxemani ko'z oldiga keltirsa, soddalashtirilgan sxemani, reaksiya bilan reaksiya kirishadi, reaktor bilan suv bug'ga aylanadi, keyin xuddi o'sha reaktordan kelgan bug' boshqatdan suvga aylanib chiqib ketadi-da. Yo, Shu anaqa. Ana shu ko'z oldi tushunchadan shunaqa, ko'z oldi shunaqa shunaqa ko'rinadi-da. tushunchaga kelasan. Endi noto'g'ri. Endi inson qancha bilimga ega bo'laversa, qancha tushunaversa, o'sha texnologiya, boshqa narsalar haqida bilimga ega bo'laversa, uni qanday ishlashini bilsa, o'shancha xavfsizligini tushunib yetadi. Vaqtdagi demak, qarang, boshida yaxshi tushunmadim ham, tushunmagan ekanman. Man boshida o'ylagandimki, shu mana reaktor bilan reaksiya kirishgan suv o'zi bu holatiga Yo, aylanib aka, ketadi deb nima o'yladim. deyapsiz u Ha, bo'ldi. bir biri umuman shu boshqa narsa u. Bo'ldi. Qarang mana. Misol uchun mana paragenerator deb olsak, oddiy mana. Mana shu elektr energiyani chiqaradi, bu paragenerator. Yo, endi Hop. bunda bug' hosil qiladi aka. Ha. Bug' hosil qilib, bug' generator deyalik. Ha, bug' generatori. Shundan bug' olamizda. Mana paragenerator kollektorlari bor. Endi kollektorlardan bug' ketadi, mana bu yerga o'sha nima trubkalar kirib keladimi? To'xtang, mana Reaktor. birinchi paragenerator ichiga alohida mana suv solinadi. Mana ichidagi Su suv su ha su mana paragenerator paragenerator ichidagi suv qarang. deyiladi. Su mana su mana suv bor-ku mana ko'rib turibsiz. Bunga reaktorda kontrdan kelgan aytaylik o'sha bir kontrdan keladigan aytaylik nitka deyiladi. Truba. Turbasi uni ichidan o'tadi. Uni ichidan o'tadi. Bu na выходе chiqishida turba kirib keladi bu 328 gradusli harorat. Kirib kelgandan keyin buni ichida issiqlik almashinuv jarayoni bo'ladi. Mana shu Mana bu generator ichidagi. suvni, qarang, suv 100 gradusda qayna boshlaydi. Endi 328 gradusdagi suv kirib kelgandan keyin bu o'z-o'zidan par holatga o'tadi. Ya'ni o'zini mana bu ichidagi suv to'g'ridan to'g'ri par holatga o'tgandan keyin kollektorlar orqali turbinaga ketadi, jo'nab ketadi endi. Bo'l, tushundim. Bu yerdan keyin bundan chiqqan endi qolgan anonsi bu alohida kirishiga ketadi. Bo'l, tushundim. Reaktorga qaytib ketadi bu. Tushundim, tushundim. Bu bir-biridan mustaqil kontur. Bo'l, tushundim, Hech qanaqa tushundim. zarari yo'q bir-biriga. Bo'l, demak, mana paragenerator, uni ichida suv bor, alohida solinadigan suv. Uni ichidan truba o'tadi va mana shu trubani ichida Issiqlik almashinuv. reaktorda isitilgan suv keladi. Ha? U reaktorda isitilgan suv bug'ga aylanmaydi, chunki juda ham issiq suv holatda mana shuni o'rtasidan o'tadi va truba Issiqlik isigandan keyin almashinuv jarayoni mana bo'ladi. man bu paragenerator ichidagi suvni bug'ga aylantiriboradi. Shu bug'ga aylangan suvki aylanib energiyasini berib kondensatda boshidan yana oddiy suvga Yana aylanib oddiy suvga aylanib. dengizga chiqarib yuboriladi. Nima anaqa ko'l bo'lsa ko'l, nima Ha. bo'lsa. Ama mana bu turbani ichidagi reaktordan kelgan suv, issiq suv shunchaki Qaytib qaytib ketadi reaktorga. yo'q, qaytib o'zi kirishiga ketadi. Qaytib kirishiga. Ha. U aytgancha mana shu savolim paydo bo'lib qoladi. Mana masalan tasavvur qilaylik, условно, там реакторы shu reaktorda qizishi uchun 10 tonna suv ishlatiladi deylik. Xo'p. To'g'rimi? Qachon qanaqadir vaqt miqdorida 10 tonna suv ishlatilinadi. Shu keyin mana shu 10 tonna aylanaveradimi yoki kamayishni boshlaydimi bir payt? Yo, siz boyagi issiqlik almashinuv jarayonida yo'qotyapsiz-u. Energiyani yo'qotdingiz, suv, ya'ni energiyani bir qismini berdingiz-u. O'z navbatida ana nima edi, boyagi hajmdagi bug' ya'ni suviz kamayadi-da.
Demak, u trubani ichidagi suv baribir ozgina bug'ga aylanib ketib kamayadi. Ha, bu reaktordagi suv nima kamayadi baribir. Va unga yangi suvni haydashadi Ha, keyin. endi podpitka degan narsa bor, ya'ni doim ta'minlab turadigan suv, reaktor doim nima suv bilan ta'minlab turadigan narsa tushuncha bor. Ta'minlab turish kerak doim. Ammo mana shu reaktor ta'minlayotgan suv u shu qanaqadir miqdori bug'ga aylangandan keyin, ya'ni o'zini yo'qotgandan keyin u qanaqadir ishlatilinadimi yoki shunchaki O'zi chiqarib yuboriladimi? reaktor o'ziga qaytib kelyapti-ku. U faqatgina issiqlik almashinuv jarayoni bo'ladi uni uchun. Hech qanaqa Yo, shu demak 10 tonna kirdimi? 10 tonna aylanaveradi. Yana podpitka qilish kerak yo, bo'lmaydi. uni podpitka qilasiz. Qilish kerak Aha. baribir. Demak suvni qanaqadir miqdori Endi yo'qoladi baribir. nimada suv qizigandan energiyasi yo'qoladi. Issiqlik, issiqlik yani issiq suv anangga o'tgandan keyin energiyasini yo'qotadi. Endi hozir ilmiy tilda tushuntiradigan bo'lsa juda ham qiyinda. Ma aniqlashtirmoqchi bo'lgan narsam u shunchaki mana yonda mana shu reaktor uchun ishlatilayotgan suv, olinayotgan suv mana masalan qanaqadir manbaidan, suv manbaidan olishayotgan bo'lishsa shu suvni mana shu suv sarflanaveradimi, kamayaveradimi atom reaktor Ya ishlab urishi endi uchun? nima juda katta hajmda suv ke hozirgi avlod reaktorlar juda katta hajmdagi suv kerak emas. Qancha taxminan? Endi Bir yiliga bilmaysizmi? qanaqa reaktor qurishingizga bog'liq. Masalan, aytaylik katta quvvatdagi, kichik quvvatdagimi? Endi kichik quvvatdagi reaktorlarga deyarli suv hozir ishlatilmayapti. Bunday olib qaraganda-da. Su Uni ishlatilmayapti. sovutish tizimi, endi sovutish tizimi uchun boshqa turdagi suv emas, boshqa endi ximik moddalar ishlatilyapti. Endi hozir ko'proq aksent katta quvvatdagi reaktorlarga qilishyapti. Katta quvvatdagi reaktorlarga suv ishlatishadi. Tushunarli. Aytgancha mana bizada AES qurilmoqchi, shu atom elektr stansiyasi qurilmoqchi. U qanaqa turda bo'ladi? Endi hozirgi vaqtda agar xabaringiz bo'lsa, ikki xil turdagi reaktor nimadan ko'rib chiqilyapti. Mana nimada o'qiganimda bittasi o'sha katta quvvatdagi VVR 1200 reaktorlar va kichik quvvatdagi reaktorlar bular Ritm 200H degan klass seriyadagi reaktorlar. Endi boyagi VVR 1200 u 3 plus avlodga tegishli. Hozirgi Ritm 200 H bu endi 4-chi avlod reaktorlariga tegishli. To'rtinchisi ham bormi? 4-chisi hozirgi rivojlan. Eng qiziq narsa borku, nimada bilasizmi? Hozirgi avlod reaktorlari shunchalik boshqaruv tizimi, ya'ni ta'minlan qilingan, ya'ni unga sun'iy intellekt ham kirgizishyapti, sun'iy intellekt kirgizishyapti. O'sha Ayrim yerga ham reaktor sun'iy intellekt kirishyapti. sun'iy intellekt kirgizishyapti-yu. Ayrim avtomatikasida, ya'ni nimada qiziq nimada holatlar bo'lishyapti. Qarang. Bu aytaylik yoqilg'i endi anasiga to'xtaladigan bo'lsak, katta bilan kichikka. Hamma katta reaktordagi o'sha quvvat katta quvvatdagi reaktorlarga, katta energetik quvvatdagi reaktorlarga ochiq turdagi sikl ishlatiladi. Ochiq turdagi yoqilg'i sikli ishlatiladi. Открытый топливный цикл deyiladi. И shu navbatida hozir 4-chi avlod reaktorlari bu yopiq turdagi sikl ishlatiladi. Farqi nimada? Boy qayta ishlash jarayonini aytdim-ku. Ana shuni evaziga bu 4-chi avlod reaktorlari kirib kelyapti. Demak, tushunishim bo'yicha ochiq yopiq deganingizga ochig'i bu haligi sarflanib ketaveradi, ya'ni boshidan ishlanmaydi. Ishlataverasiz, uni qayta Chiqindisi ko'p ishlamaysiz-da, bo'ladi. chiqindi, chiqaveradi. A bu yerda yopiq bo'lgani uchun haligi ichida aylanaveradi-da, to'g'rimi? Boyagi aytib o'tgan trans plutoniy elementlarni qayta ishlataverasiz. O'sha mana qarang, aytgancha trans uran trans plutonni chiqarib olishadi-ku, qayta ishlatishadi. Uni qancha vaqt mobaynida ishlatish mumkin? Uni ham o'zini masalan aytaylik boyagi kichik quvvatdagi reaktorlarga qaraydigan bo'lsak, hozirgi kunda ularni qayta o'sha bir marta perezagruzka deyiladi. Bu aytdik-ku, buni yoqilg'i almashtirish jarayoni 6 yilda qilishyapti.
6 yil ishlatilinadi. 6 yil. Bir marta yopasiz, 6 yildan keyin ochasiz. Amani yangisi hali o'sha qayta ishlashga tushmaganlari 12 yilda deysiz. 12 12 oyda oylik, deysiz. 12 oylikda, 12 oylik. Masalan, bittasi 60 oylik bo'lsa, bittasi 12 oylik. Mana katta quvvatdagilar 12, 18 oylik. Demak, kichik quvvatdagilar uchun bugungi kunda 60 oylik nimada yoqilg'i sikli ishlatiladi. Aha, demak, qani hali mana energiyasini bermagan yangi uran solingandan keyin u o'sha 12 oy xizmat qildi deylik. Keyin qayta ishlanganda trans plutoniy trans uran chiqarilganda 6 yil ishla oladi. Uni ichiga o'sha qo'shin boyagi qolgan ana tabiiy uranda boyitilgan uranni ham qo'shasizda. Ha, tushunarli. Uni yoqilg'i boyag tayyorlash nima edi, sxemasi deydi-da. Endi sxemasi desa qanchalik to'g'ri, yoqilg'i tayyorlash jarayoni boshqachada. Tabiiy mana bu energetik reaktorlarda ishlatiladigan o'sha yoqilg'i jarayonidan bu men aytib o'tayotgan hozirgi kichik quvvatdagi reaktorlar uchun yoqilg'i tayyorlash jarayoni farq qiladi. Farq qiladi-da. Shu yerda sal menda savol paydo bo'lib qolyapti. Mana atom reaktori 50 yil, 60 yil ishlaydi deyishadi-ku. U nimaga asoslangan? Shu mana apparatura eskirgani uchunmi? Apparatura eskirgandan keyin, ya'ni уже zavodda ishlatib bo'lmaydimi? Stansiya ishlatib bo'lmaydimi yoki nima? Anaqa reaktor shiklantilidan reaktor o'sha ishlatadigan reaktorni qurilmalarni tilida aytayotgan bo'lsak, bugungi kunda o'sha men aytgan 3 plus avloddagi reaktorlar, 3 avlod 3 plus avloddagi reaktorlar qancha vaqt ishlab berdi deb savol qo'yiladi. 1000 reaktorli yil. Umumiy reaktor parkini oladigan bo'lsak, o'sha reaktor bor, o'sha ishlatilgan reaktorlar bor. 1000 yil reaktor yili 1000 reaktor yili deb aytiladi-ku. U nima degani? O'sha hamma reaktorlarni qo'shganda ularni o'sha umumiy anasini oladigan bo'lsak, ishlashini yilini o'sha 1000 yil 1000 yilgacha 1000 yil davomida ular xavfsiz ishlab kelyapti. Umumiy hamma reaktorlarni olganda aytayapman-da. Boyagi kichik turdagi 1000 yil qanaqa hisoblangan, ya'ni bir marta? Misol uchun qarang, bitta reaktor 2000 yil qurilgan, misol uchun. U 2010 yilgacha ishladi. Demak, 10 yil xavfsiz ishladi. Bitta reaktor. Shu o'rinda boshqa reaktorlar, xuddi shunda turdagi boshqa reaktorlar ham ishladi. Hammasini hisob qilganda summasini 1000 yil bo'lyapti. Demak, 100 ta reaktor 1000 yil ishlab beryapti, misol uchun. 100 ta reaktor 1000 yildan beri xavfsiz ishlayapti. 10 yil bo'lgani uchun. Misol uchun-da. Bitta reaktor 10 yil ishladimi? Demak, hammasini hisoblaganimizda 1000 yil. Galma-galdan ishlatishadi ular. Yo'q, hammasini birga olganda. Birganda olganda. Misol, dunyoda hozirgi kunda misol uchun 400 dan ortiq har xil turdagi reaktorlar ishlatilyapti. Har xil avloddagi turdagi reaktorlar. Lekin aynan o'sha 3-chi va 3 plus avloddagi reaktorlar anan parkini oladigan bo'lsak, ular o'sha 1000 yildan 1000 yil xavfsiz ishlab kelyapti. Ya'ni ananda oladigan bo'lsak, tushunarli, xo'p, buni tushundim. Kichik quvvatdagi reaktorlarni hisobga oladigan bo'lsak, o'sha kichik quvvatdagi reaktorlar. Ularni adashmasam, shu endi 400 yildan ziyodroqda. Ularni umumiy sonini ola, umumiy o'sha hisoblaganda summasini 400 yildan ziyod reaktor yil ziyod xavfsiz ishlab keladi. Endi sodda tilda so'rayman. Mana tasavvur qilinglar, O'zbekistonda shu kichik reaktor qurildi birinchi bo'lib. Xo'p. Necha yil mobaynida energiya bera oladi? 60 yil. 60 yil. Shu mana shu 60 yil nimadan hisoblangan? O'sha reaktorda ishlash anonsi bor. Срок службы deyiladi. Ishlash vaqti bor. Ishlash vaqti bor. Shu. Keyin undan keyin mana 60 yil o'tdi. 60 yil o'tgandan keyin uni modernizatsiya qilasiz. Qurilmalarni yangilaysiz. Yangilaysiz, keyin yana ishlab o'tasiz. Uni xavfsizlik tizimini yanada takomillashtirasiz. Yangilaganingizdan keyin uni anaqa xalqaro atom energiyasi agentligidan komissarlarni chaqirasiz, ana inspektorlarni chaqirasiz. U og'ayni, men bu qurilmani tekshirib bergani, men bu qanday ishlaydi, ana nima bunga qissa nima kafolat beriladigan bo'lsa, men buni yana 10 yil, 15 yil, yana 20 yil ishlataman deydi. Tushunarli, tushunarli. Shu yerda yana savol paydo bo'lib qoldi. Mana
boshqaruv murakkablashdi deydi, sun'iy intellektlar o'rnatildi deydi, shu avlodlari oshdi, demak boshqaruv rivojlandi, xavfsizliroq bo'ldi reaktorlar. Lekin masala haligacha nima xavf solishi mumkin? Masalan, mana reaktor qurildi, 4-chi avlod reaktori qurildi-da, unga nima xavf bo'lishi mumkin? Zilzila xavf bo'lishi mumkin masalan, 100%. Tashqi omil xavf bo'lishi ha, mumkin. Ha, tashqi omil. Tashqi omil faqat xavf bo'lishi. Ya'ni odam faktori, odam omili hozirda xavf deb hisoblanmaydi 4-chi avlod reaktorlarida. Mumkinda hamma aytaylik boshqaruv tizimidan boshlab o'sha pastki quyi anasi tizimigacha hammasi nima edi minimallashtirilgan inson omili uchun. Inson omili, inson omili emas, to'liq nima avtomatik. Mana tushunarli. Tashqi omil deyapmiz-ku, tashqi omil ta'sir qilishi mumkin. Men qattadir eshitdim. Shu podkastga tayinlanayotganda qattadir o'qib qoluvdim, bolalar aytib berishimdi. Urush paytida strategik yo'nalish bo'lgan ekan, shu atom stantsiyalarga bomba tashlaymiz, ular keyin dalish portlab ketadi deb reja qilishgan ekanda, keyin bu rejani olib tashlashgan ekan. Nega ekan? Chunki o'rganishibdi, izlanish qilishibdi, qarashsa atom stantsiyasiga bomba tashlasangiz portlamas ekanda, yordam bermas ekan. Ya'ni himoyasi o'sha paytda o'zi birdaniga 3 soniyada uchadi. 3 soniyada uchadi. Portlashi? Yo'q, mana misol uchun tashqi yoki qanaqadir sabab reaktorga misol uchun shu miyasiga signal keladi-yu. Ha. U 3 soniyada o'zini o'zi o'chiradi. Ha, demak, perimetr bo'yicha qanaqadir datchiklar bor. Ha, aka, u stansiyada masalan stansiyani hamma anonsiga perimetriga har xil turdagi datchiklar qo'yiladi. Zemletresenie dedingiz-ku mana. Zilzilaga qarshi nimada suv anonsiga qarshi xil turdagi. Demak, любой tashqi omilga qarshi shunaqa datchiklar, sensorlari bor. Sezib qolsa darrov o'chadi reaktor. Buzilib ketgandan keyin baribir ishlama qilmaydi. Buzilib ketsa ham o'zini o'zi nimada boshqaradi. 3 soniya davomida o'zini o'zi o'chiradi. Demak, qurilma buzilib ketsa ham, уже o'chgan holatda baribir ishlama qilmaydi. Ishlash qilmaydi, unga hech narsa qilmaydi. O'chgan, mashina dvigatelni yoqasiz, misol uchun. Keyin dvigatelni o'chirib qo'yasiz, uni xohlasangiz, xohlagan taqdiringizda masalan, zamok orqali bu burab yoki uni yoqmoqchi bo'lsangiz, yonmasa misol uchun, blokirovkasi. To'g'ri. Foydasi yo'q. Nu mana aytgancha, mana mashina bilan parallel o'tkazadigan bo'lsa, u yerda mana benzin bor, unga masalan там olov tushib qolsa portlashi mumkin benzin, yonib ketishi mumkin. Reaktorlarda shunaqa qanaqadir moddalar bormi? Agarda ularga yoqilg'i olov tegsa, nimadir tegsa, ular shu reaksiyaga kirib ketib, baribir qanaqadir portlash ro'y berishi mumkin. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring. Boyagi silindr somon uskunani ichiga, silindr somon qozonni ichiga yoqilg'ini yig'ib qo'ygan, sutini yo'q qolib qolgan bilan yoqib qo'ygan. Unga qanday ichkaridan ta'sir bo'lishi mumkin? Tashqaridan ta'sir bo'lishi mumkin, lekin qanaqadir tashqaridan boyagi aytganingizni. A так, bunday olib qaraydigan bo'lsangiz, hech qanaqa ta'siri yo'q. Lekin shu qozonni o'zi ham super himoyalangan bo'lsa kerak. Albatta. Nima? Uni semizligi. Semizligi aytaylik boyagi nimada? Shirina deydi boyagi. Endi katta quvvatdagi reaktorlarni aytadigan bo'lsak, 20 sm ekan. 20 sm bir qarich qalinlikdagi stal endi polat 20 sm anandagi polat. Uni 20 sm qalinlikda. Holat. Demak, menda qanaqadir umumiy taassurot hozir paydo bo'ldi. Masalan, datchiklar haqida umuman bilmaganman. Juda ko'p. Voy, aka, judalar ko'p. U bilasizmi? Bilmadim. Hattoki samolyotda balki bo'lmasa uncha datchiklarda. Yana shu o'rinda bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Kosmonavtlarni 8 yil, 10 yil tayyorlaydi-da. Kosmosga uchirish uchun-da. Xuddi shunday reaktor shiklarni 8-10 yil. 8 yil, 10 yil tayyorlashadi. Doktorlarga o'xshab. Aka, u bitta odam emas. Qancha insonni hayotiga javob beradi. U hamma mas'uliyat bizda shu o'rinda aytib o'tmoqchiman.
Biz mana 2020 yil bitirib kelgan bo'lsak, shu vaqtgacha 2024 yil bo'lsa 150 yillikdan ziyod nima edi shu sohada o'qib kelgan mutaxassislar bor va deyarli ko'pi hozir men o'zim bilganim ana Bangladesh Respublikasi bor-da. Bangladesh Respublikasida Rupur atom stansiyasida qurilishida ishtirok etyapti. Endi qaysidir ommaviy axborot vositalarida bu yoritiladi, yoziladi. O'zim endi bilganim aytayapman sizga. Mana shu bolalar hozir men bilan o'qib kelgan bolalar birga o'sha ananda tajriba oshirishyapti. Aytgancha mana shu Xitoy, Bangladesh, tam Turkiyada Xitoy. bor anaqa shularga shular hammasi hamma o'zi quradimi o'ziga Yo'q, yoki bular ruxsatim bilan kelishgan holda-da. Endi ruxsatim bilan договори bor, shartnomasi bor. Qanaqadir shartnoma imzolaydi. Masalan, yo sen qurasan yo men o'zim ana nima moliyalashtiraman deydi. Shu ana nima de keyin ikkalasi kelishadi, o'zida ana qurishadi. A g'arbdagilarchi ular o'zi Ularda quradimi? o'zida ha ana Fransiyani o'zida anaqasi bor. Fransiyani o'zida, keyin qaysidir Yevropa davlat, Belgiyami, qayerdadir bor yana Pol bitta, hozir qarang, eng qizig'i borki, Polshami? Polsha, polyaklar yaqinda ana qildi. Nima edi? O'zida atom energetikasini ya'ni rivojlantirishni qaror qilishdi. Ana bir xil anonlarda endi eshitib o'qib qolamanda. Nima edi? Mana Yevropa anandan ketyapti, atom stansiyadan shuni ham ketyapti. so'ramoqchi edim. Ha, Ha, bu bir qiziq anani tendensiya bor-da. Ana hozir bunday olib qarasangiz, hamma joyda quyosh, ana shamol, butun dunyoda. Butun dunyoda hamma joyda quyosh bilan shamolda hamma joyda ana nima edi? Quyosh shamolda offshore, onshore degan narsalari bor-da va suvlikda, quruqlikda degan narsalari bor. Lekin eng qizig'i ularni o'sha beradigan generatsiyasi faqatgina quyosh bor payti, shamol bor payti beradi. Ya'ni ular bazaviy quvvatlar emas-da aka. Bazaviy quvvat nima degani o'zi deb ana keladi-da, tushunmasin, savol keladi. Bazaviy quvvat u doimiy manba sizga. Mana uni boya aytib o'tgan 12 oy siz tinimsiz elektr energiya bilan ta'minlab beradi. Yani 24 ga 7 24 ga ishlaydi 7 ishlaydi u to'xtamaydi u doim elektr energiya ishlab chiqarib beraveradi. Mana bizada shu tam svet o'chishlar bor, bola battar bor. Bizda mana mana shu baribir quriladi, qaror qabul qilingan shekilli baribir qurilyapti. U mana kichik reaktori boshda qurilgandan keyin shuni o'zi yetarli bo'ladimi? Shu masalan sizni taxminingiz bo'yicha bu yo'q, subyektiv savol. Yetarli bo'ladimi svetli o'chmasligi yoki kengilari ham qurilishi kerakmi? Endi aka qarang mana. Xomashyo ishlab chiqaramiz. Uran o'zimizda bor. Boya aytdim. Bizani g'ururi, faxrlanadigan narsamiz bor deyman. Uran maktabi bor. Ana hozir mana nima edi, geologiya universiteti katta ish faoliyatini yurityapti-da. Mana shu narsalar xomashyo bor, ya'ni eksport qilayotgan mahsulotimiz. Uni o'zimizda o'sha aytaylik bir hamkorimiz bilan kelishib uranni qayta ishlab o'zimizga reaktorlarimizga ishlatsak bizga ham ruxsatim quryapti, to'g'rimi? Endi kelishishga ana nima edi, qanday kelishishga bog'liq-da. Kelishib ana boyagidek aytgandek o'zimizda xomashyo o'zimizda bo'lsa qayta ishlab o'zimizga olib kelib ishlatsak elektr energiyani aytaylik 1 kilovatt soatiga arzonroq tushadimi? Hamma narsa o'zimizdan bo'lsa faqatgina qayta ishlab bergin mana buni bizga yoqilg'i sifatida tayyorlab ber deb misol uchun ana qilsangiz. To'g'ri, endi bepulga bo'lmaydi. Mana nima edi boya aytdik. Kelishib shartnomada ko'rsatasiz bu narsani. Shu yerda nima? Yana savol paydo bo'lyapti. Mana qarang, shu yetadimi deb so'radim-ku. Okay. Boyagimi? Boya endi ko'proq kerak bo'ladi, demak. Baribir. Masalan, bizda bazaviy quvvatlar deyarli masalan, endi yo'q deyish noto'g'ri. Deyarli masalan, biz o'sha narsani rivojlantirishimiz kerak, bazaviy quvvatlar bo'lishi kerak bizda. Ana shuncha qarang, iqtisod rivojlanyapti. Ana aholi soni oshyapti. Ijtimoiy sohalar ham rivojlanyapti.
Anonimiy sanoat rivojlanyapti. Biz eng katta, eng zo'r bo'lgan driver bu energetika. Energetikani korzinkasida atom bo'lmasa endi masaladaligini ochiq. Demak, mana oldin ko'mir, tam Ko'mir, gaz gaz, ishlatilardi anonimiy i buni mazut. ekologiyaga ta'siri bor edi. Hozir mana AES qurilsa, buni ekologiyaga ta'siri уже bo'lmaydi, Aka, 4-chi avlodda bo'lsa. tashqiga, atmosferaga chiqadigan boyagi CO2 deydi-ku. Atmosfer nima edi? Karbonat, Karbonat angidrid. angidrid. Karbonat angidrid o'sha gazi yo'q, chiqarmaydi u. Atmosferaga chiqib Ta'siri nol demak. zero emission deydi. Daже Все, hattoki shunday. Yevropa okean ortidagi davlatlar haqida bilishadi. Qarang mana, o'zingiz o'ylab ko'ring. Ular masalan o'sha okean orti g'arb davlatlari oling mana shu o'sha mana bu o'zimizni Osiyoda hududlarida-da. Ular hammasi atom energetikasiga o'tgan asrda 50-yinchi yillardan o'tib boshlagan. И shu yerda savol, bu mana ekologiya zarar chiqarmaydi, 4-chi avlod bo'lgani uchunmi yoki Yo. oldindan Oldindan. har bir modellari hech qachon chiqarmaganmi? Yo. U avlod hech masalan olaydigan bo'lsak 3 plus 4-chi avlod bilan rivojlanyapti. Bular atmosferaga yo ana nimada hech qanaqa zarari yo'q bu. Bo'lmagan zarari hech qanaqa nimada. Hamma joyda yozishadi zero emission deyiladi. Shu yerda siz mutaxassis sifatida so'ramoqchiman. Mana yaqinda bitta bloger akamni o'qib qoldim. Yaxshi taniyman. Yaxshi tanishmiz. Shu masalan AESga tikilayotgan pullar yashil energetika tikishsa yaxshiroq bo'lardi dedilar-da. Shu payt o'zida boshqa narsani o'qiyapman-da. Boshqa manbadan haligi shu quyosh elektropanellaridan yoki shamoldan keladigan energiyani saqlash uchun joy kerak, Albatta, resurs kerak. akkumulyator batareyalar kerak. Va o'sha batareyalarni saqlash uchun atom energiyasiga ketadigan puldan ko'proq pul ketar ekan. Albatta. Albatta. Endi pul masalasiga keladigan bo'lsak, aka, bunday taqqoslash, masalan, solishtiradigan bo'lsak, boyagi panellar, quyosh anaqa, shamoldanalari, man ularni yomon demoqchi emasman. Manim To'g'ri. umuman To'g'ri, u turdagi generatsiya ishlab chiqarish manbasi bor-ku, bo'lish kerak. Man tarafdoriman, to'g'ri. Biz yashil energetikaga o'tyapmiz, yashil iqtisodga o'tyapmiz. U turdagi narsa bo'lish kerak. Man o'zim bir ko'p joylar birinchi bo'lib baza bo'lishi kerak, to'g'rimi? bazaviy generatsiya degan narsa bo'lish kerak-da. Nima butun tizimni ushlab turadigan narsa bo'lish kerak-da. Demak, Tizimni ushlab turadigan bazaviy quvvat bo'lsa, siz quyosh qo'shasizmi, nima edi, shamol qo'shasizmi, yo boshqa nimadir qaysi turdagi narsa qo'shsangiz ham, buncha ta'sir bilinmaydi-da. Demak, agarda atom elektrostansiyasi ekologiyaga nol zarar chiqaradigan bo'lsa, uni ham yashil energetika deb og'irsak bo'ladimi? Qiziq Qabul qilsak, ha, qiziq savol. savol. To'g'ri, nima edi, yaqinda Yevropaning bitta qaysi tilida o'qidim. Mediasida ularni yozishyapti-yu. Bo'ldi, biz endi qaror qildik. Anonimiydi. Hattoki o'sha konservatsiya qiladigan o'sha Saqlaydigan. stansiyalarimizni, ya'ni ishdan chiqarmoqchi bo'lgan stansiyalarimiz, ularni surib, ularni qayta ishga tushirmoqchimiz deyapti. Ya'ni ular 2 yil davomida bloklarni eksploatatsiyadan chiqarib yopmoqchi bo'lgan. Endi o'sha bloklarni qayta ishga tushiryapti. Endi nima deb yozishyapti? To'g'ri, bugungi kunda suv, quyosh, shamol bu nima edi? Yashil energetika deyishyapti. Va bir narsani esdan chiqarishimiz kerak. Atom energetikasi ham bu yashil kvadratni bir qismi deyapti. Bir xil joylarga Bir oyog'i bilan uchitadi. Nima edi, bir xil joylarga boraman-da, akanimda yoki talabalarim bilan ishlaganimda o'sha aytib beraman. Suv, shamol, quyosh bu hammasi yaxshi, lekin atom energetikasisiz hech qayerga bora olmaymiz deganman. Endi rus tilida boshqa chiqadimi, uni zanim. Shu yerda ko'z oldi pattern paydo bo'lyapti. Manda hozir
Demak, mana oldin hamma ko'mir gaz ishlatishar edi, undan ekologiyaga zarar bor edi. Keyin atom energetikasi paydo bo'ldi. U qanaqadir baza bo'lib berdi hammaga doim haligi energiya bilan odamlarni ta'minlab turish uchun va shu yashil energetika butunlay 100% oyoqqa turib olishi uchun yani shamol, quyosh, suvdan odamlar 100% foydalanib 100% o'zini ta'minlay olishi uchun u paytgacha qanaqadir baza bo'lib turishi kerak. Umuman olganda bizda energiya tizimimiz uchun bazaviy quvvat kerak. Masalan, quyosh, shamol bu bazaviy quvvat emas. Doim, ya'ni bazaviy quvvat degani bu doim elektr energiya ishlab chiqaradigan manba degani. Doim ishlab chiqarib beradigan, ya'ni siz boya aytib o'tganingizdek 24 ga 7 ishlaydigan tizim bo'lishi kerak. Mana Tushundim. shu bo'lsa bo'ldi. Qarang, mana Fransiya misol uchun oladigan bo'lsangiz, Fransiya davlati bugungi kunda 75% ziyod elektr energiyasini atom stansiyalarini evaziga elektr energiyasi chiqarib. Va shu o'rinda Yevropaga to'liq elektr energiya eksport qiladi. Tushunarli, tushunarli. Qarang, hozir mana so'ravdim-ku, kichkina atom elektrostansiyasi qancha nima elektr energiyani ta'minlab bera Qamrab oladi, olishi mumkin. qamrab olishini. U mana masalan qurildi-da, bo'lmasa son deytiylik, masalan O'zbekistonda ishlab chiqariladigan energiyani qanaqa ulushini foizda tashkil qilishi mumkin shu atom elektr stansiyalari. Qarang. Adashmasam, o'tgan yilmi, shu yilmi, shu yil boshidami u Energetika vazirligining konsepsiyasini o'qib qoldim. Anaqa saytida ham bor. Kirsak, 2030 yilgacha biz ishlab chiqaradigan quvvatlarimizni endi salkam 30 gigavatgacha yetkazishimiz kerak. 30 gigavat degani bu 30 ming megavat degani. 30 000 megavat. Endi qarang. Endi modul boya kichik turdagi reaktorlarni aytyapmizu. O'sha quvvat aytaylik 300 megavat qo'yadigan bo'lsak, O'zbekistonga 300 megavat qo'yadigan bo'lsak, shunda qancha bo'ladi? 0,1% bo'ladi, to'g'ri? Shunda? To'g'ri? Yo, 1% bo'ladimi shunda? Yo'q. 30 mingda 10% 3 ming, 300 foiz 1 foiz. Da, 1%. 1 foizini tashkil qiladi. Atigi. Endi bizga 2030 misol uchun 2030 yilgacha bo'ladigan bo'lsa-da, endi agar 2050 yilga qaraydigan bo'lsak, 2050 yilgacha biz bunaqa turdagi elektr energiya ishlab chiqaradigan mana shu kichik turdagi atom elektr stansiyalari faqatgina ko'paytirishimiz kerak bo'ladi, bo'ldi. Faqat ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Bu bir tarafdan bu bazaviy quvvat. Buni yana eng yaxshi tomoni bilasizmi nimada? Sanoat zonalari bor-ku. Mana Navoiyda bor, mana Toshkent viloyatida bor, mana Olmaliq, anaqa bi, bu anaqa Bukada bor. Keyin boyagi Qashqadaryoda bor neftiga sohasi. O'sha ana shu yerlarga qo'yishga juda ham ana qulaydi. Chunki ular eng ko'p energiya Eng ta'minlaydi, katta sarflaydi. istemolchi Iste'molchi. Aha. katta katta sanoat ana shu zonalariga qulaydi, qo'ysak. Kichkina reaktor shunday. Katta reaktor. U qancha quvvat chiqaradi? Katta reaktorlarda mana boya aytib o'tgan VVR 1200 reaktorim 1200 Reaktoris. gigavat 1200 reaktorimiz 1200 megavatdi. Endi 1200 megavat degani boyagi narsadan 4 To'rt marta to'rt katta, marta. 4 marta katta, 4 barobar katta. O'shandan aytaylik 4 ta qo'ysangiz, 4 ta. 4tasi 1200 dan salkam 5000 megavat deyalik. Mayli, sen 5000 megavat bo'lsa, anu 30 mingda ne yap qaraganda Na 15 15 10 pas halkam 20% tashkil qilyapti. 17-18'da. 18 foiz 17% tashkil qilyapti. 17% tashkil Hali qilyapti. hem kam. Hali ham kam. Lekin ana prognozlarda agar ko'rgan bo'lsangiz,
2030 yilga borib O'zbekiston aholisi 40 ming 40 millionga yetadi. Yana ham ko'payyapti. Ha? Yanaqa Ha? iste'mol. Aholi ortishi u mayli bitta narsa. Ijtimoiy soha rivojlanyapti. Ya'ni servis, ana xizmat ko'rsatish hamma narsa rivojlanyapti. To'g'ri. Ana bizda bor-ku, ana elektr energiyani ishlab chiqarishi, ya'ni dinamikasi tepagada faqat. Mana shu ana aytaylik x y o'qi bo'yicha qaraydigan bo'lsak, liniyaning o'sishini na orqali faqat yuqoriga qarab o'sadi. Bu ya'ni buni analiz, ya'ni tahlil qilib ko'rsangiz. To'g'ri, IT servislar anaqa qilyapti. Demak, serverli ishlatilinadi. Demak, ko'proq Ha. elektr kompyuterli tuda-suda. Bu degani iqtisod yaxshi rivojlanyapti degani. İqtisod o'sayapti. İqtisod o'sishidan dalolat beradi. Ha, shunaqa va reaktorlar ko'proq kerak deyapsiz. A mana bitta reaktor qurilishiga qancha vaqt ketadi? Bitta reaktorga o'rtacha aytaylik, keling, bitta blok demaylik. Bitta blok emas, to'rtta blokdan iborat atom stansiyasini deb ona oladigan bo'lsak, ikkita emas, birdan to'rtta deb qaraylik. To'rtta blokka o'rtish. Yaxshisi, ha? Ha, yaxshisi. Endi Kattasi. bizga ana Shu, ya'ni yaxshi to'rtta blokdan ko'proq bo'ladimi o'zi? to'rtta blokdan ham ko'proq qursa Ha. bo'ladi. Endi Lekin sal nariroqda yana to'rtta blokdan to'rtta blok endi bitta joyga to'rtta blokdan ziyodroq qurish ana nima endi talablari bor-da. O'sha to'rtta blokda olib qaraydigan bo'lsak, o'rtacha 10 yillar ketadi. 10 yil. Ha, o'rtacha 10 yilda. Oshig'i 10 yildan ziyod ham ketishi mumkin. Hozir mana qurilayotgani qachon bitadi? Endi bu hali qurilishi endi boshlanish Ha, ko'zi hali ko'zda tutib, menda. endi boshlanishini qilib, bu hali adashmasam ana nimada o'rtacha 3 yil 4 yilda. O'sha kichik turdagini Ha, nazarda. kichik turdi desa. Siz kichik turdagini nazarda tutayotgan bo'lsangiz, unda o'sha kichik turdagi 3 yil 4 yil ichida qurib bitiriladi. Mana qarang, ko'p reaktor kerak deyapsiz-ku, lekin podkastni boshida tushunib o'tdikki, unga uni suv bilan ta'minlab turish kerak. Albatta. O'rta Osiyoda bu Muammo. muammo. U qanaqa hal qilinishi kerak deb o'ylaysiz? Va masalan, mana ular qurishayotgan bo'lsa, hozir qayerdan suv manbayi keladi? Biz endi ikkita hududdan olamiz. Adashmasam O'zbekistonga o'sha Amudaryo va Sirdaryo maydonlaridan kirib keladi. Agar nima olib qaraydigan bo'lsak, asosan katta miqdordagi suv bu Sirdaryo nimada bo'g'ozdan, ya'ni Sirdaryodan oqib o'tadi. Sirdaryodan oqib o'tayotgan bo'lsak, demak biz Sirdaryoni to'ldirishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni bir yilga endi bilmayman qancha O'zbekiston suv iste'mol qiladi. Lekin o'sha iste'molni ichiga, ya'ni aytaylik nechadir milliard kub anaqa olinadi-yu suv O'zbekiston. Va o'shani ichiga boyagi qo'shimcha iste'mol, ya'ni stansiya uchun ketayotgan suv ham hisobga olinadi. Gidroelektr stansiyalar Shu uchun ishlatiladi. Suv ishlab. kichkinaligimda, kichkinaligim emas, bir student paytimda aytib berishuvdi. Agar mana masalan mana shu damba yorilsa, tam shahar suv ostida qoladi deb tushuntirib berishuvdi. Va yana bitta narsani tushuntirib berishuvdi. Agar mana mana shu suv ko'pincha ushlab turishadi-ku suvni, suv omborida. Ushlab turgan suvni hammasini bittada ishlatishmaydi. Tam zapas bo'lib turadi. Ya'ni ishlatilmasdan Albatta, bo'sh turar albatta aka. ekan. Demak, o'ylashim bo'yicha rokirovka qilib, tam mana shu suvni atom elektr stansiyalariga Endi qarang, suvni boshqarish yuborishsa, tizimi bor-da. pluslu Suvni boshqarish tizimi bor-da. Misol uchun, mana Suv xo'jaligi vazirligi, adashmasam. bo'lardimi? Suv xo'jaligi vazirligi, balki adashayotgan bo'lishim mumkin. Shu mana shu vazirlik bo'yicha siyosat yuritadigan suvni ana qil taqsimlanishi, O'zbekiston ichidan qayerdan o'tib qayerga chiqib kirishi shu bo'yicha shug'ullanadi. Va aytaylik, bu o'zaro o'sha vazirliklar nimada darajasida kelishiladigan narsada. Misol uchun o'sha quradiganlarni tashkilot, misol uchun o'sha atom rivojlantiradigan tashkilot birgalikda kelishadi. Qayerda masalan o'sha stansiya qurilayotgan bo'lsa, o'sha yerga suvni olib kelib beradida. Nima?
To'g'ri. Bu butun bittana uy jamoaviy ish. Ya, to'g'ri. Da. Vaqt aka, juda ham ko'p yangi narsa aytib berdingiz menga, maza qilib eshitdim. Atom Xursandman. elektr stansiyalari qanaqa ishlash haqida prям juda ham qanaqadir aniq, tiniq nima deydi, kartinaga ega bo'ldim. Nima deyiladi, kartina? Surat. Aniq, Suratga. tiniq suratga ega Tasavvur. bo'ldim. Ha. Aniq, tiniq tasavvurga ega bo'ldim va shundan keyin man masalan harakat qilaman, haligi hammasini ixchamlab, qisqa qilib, odamlarga qisqa reels yoki qanaqadir videoda ya'ni tushuntirib bergani ilmiy ommabop qilib va bu narsada sizni his bo'ladi. Albatta xursand Ha, bo'laman. videolarimiz ham biz ilmiy ommabop videolar qilamiz-da, aerodinamika qanaqa ishlaydi, neft qayerdan paydo bo'ladi, tam yer yoshini o'lchash qanaqa, GPS qanaqa ishlaydi, raketalar qanaqa uchadi, mana shunaqa mavzularda videolar qilamiz-da. Maktablarda, universitetlarda ko'rsatishadi. Ustozlarni o'zi yoki studentlar o'zi qo'yib ko'rishadi. Qizuroq qilib bergani chunki harakat qilamiz. И shu atom elektrostansiya qanaqa ishlashini ham qilsa, tushuntiribroq qilib bersa, odamlarga tushunarli bo'lsa, Albatta. ularni tasavvuri aniqlashsa, bunda sizni hissingiz bo'ladi. Albatta, rahmat. O'shanga Ma katta rahmat, kelib vaqt sizga ajratganingiz uchun maza qildim. Zo'r suhbat bo'ldi. rahmat, siz jamoangizga albatta Rahmat. katta rahmat aytaman. Albatta, har bir ko'rgan inson shu mana shu videoni ko'rgandan keyin ozroq qiziqib ko'rsa, ya'ni qanday ishlashini YouTube'da bu qiziqib bir yozib ko'rsa, atom stansiyalari yoki atom reaktori как работает deb yozsa. Zo'r, rahmat kattakon. Super podcast. Yana mancha umid qilaman. Menda bu ancha yil bor reaktorlar qurilishiga, lekin qurilib bo'lgandan keyin yoki masalan ular haqida qanaqadir yengil chiqib qolsa, yana bir marta chaqirsa kelasiz degan umiddamiz. Albatta, xursand bo'laman faqat. Rahmat. Zo'r, super.